Uçup ketkim keletdi Periştedek canlıma Sonsuz sütek biletdi Periştedek canlıma Assalomu alaykum do'stlar. Kechlikinglar xayrli bo'lsin. Bugun biz birlikda Fransiya cho'chkidan birini anglamdik. Undaqda umidlarimning quluqi menni bo'lsin-a. Fransiya cho'chki kimning gapini anglash kerak? Bir kuni bir dehqon o'g'li bilan bozorga eshak sotqili mengibdi. Dehqon eshakni qo'l arasiga selib olmoqchi bo'libdi. Dada, bozor degan yiroq tursa, eshakni minib mangmay uni g'orviga selib ishtirib mangimiz deganing nemasi? Dabdi bola hayron bo'lib. Ey, sen nimani bilasan? Dabdi dehqon o'g'liga qarab qo'yib. Bu eshakni bozorga sotqili elib mangdiq. Agar sen bilan men uni minib olsak, bozorga borguchi holidan ketmamdi. Aytqina, tumshqini yerga tirab, solpiyib turgan eshakni kim oladi? Bola dadasining so'ziga qoyil bo'lib qoldi. Shuning bilan ular eshak selingan harvini ittirib yo'lga chiqibdi. Lekin ular ketayotganda kishilar bu g'alit ishni ko'rib, g'ulg'ula qilishga boshlabdi. Hey, qaranglar, bu otib olish ikkisi uchiga chiqqan saronglar ekan. Bir kimning eshakni orug'i selib mang'ini kim ko'rib boqqan? Ota bola ikkalan daslibida ularning gapiga parvo qilmay, harvini ittirganicha ketaveribdi. Lekin mang'an siri gap qilganlar ko'payibdi. Dehqon ochqini bosolmay qopdi-da. Hey odamlar, men bu eshakni sotqili elib mangdim. Uni minib olsam, bozorga borguchi yerib oldin ketadi. U chog'da uni men degan bahoda sotqili bo'lmaydi. Deb tushuntiribdi. Kishilar qaqaqlab kulishib, dehqonni har nimaga o'xshatib zanglik qilaveribdi. Dehqonning chidag'uchiligi qolmabdi. U eshakni harvidan tortib tushirib, uningga minibdi-da, o'g'lini kaynidan mengishga buyuribdi. Ancha uzun mangmay, ular bozordan qaytgan ayollarga yo'liqib qoldi. Bu ayollar javildashga boshlabdi. Sizni oti degili bo'lamdi, ha? Shuncha bo'ybastingiz bilan izot atmay eshakka minib-opsiz-ku. Mushtumdek o'g'lingizni orqangizdan so'kuldashga selibsiz. Tova, jahonda buningdimi uyatliq, buningdimi razilish bormi? Tova, ko'nglingiz ajabmi qora odamkansiz. Kichkina o'g'lingizni piyoda qo'yib, o'zingiz eshakni minib olib, qaysi yuzingiz bilan cho'nko'chada ketyapsiz? Sizdek odamni zodili ko'rib boqmabdi ekanman. Kishilarning til haqorati mazg'illari zodili besilmabdi. Ko'ngli g'ash bo'lgandan nima qilishini bilolmay qolgan dehqon eshakdan tushib, o'g'lini mindirishga, o'zi bo'lsa kaynidan mengishga majbur bo'libdi. Lekin ancha uzun mangmay etizlikda ishlayotgan bir muncha erlarning gapiga qopdi. Qaranglar, avu shumtak eshakka bahuzur minib olib, yerib oldin ketgan dadasini kaynidan mang'ul qo'yibdi. Bu qasobat beg'afosizkana. Hey, bola degan shundoq bo'lamdi. Bundoq bolani boqqa otining holiga voy. Kishilarning til haqorati ostida ota bola ikkalan yana bir qitim to'xtabdi. Ammo ular nima qilarini bilolmay yo'l yoqasidan turib qoldi. Xo'p, nima desa davermamdi dada. Biz ketaveraylik. Bo'lmasa bozorga kech qolamiz. Dabdi bola. Meni o'ldirmaydi odamsan. Dabdi dehqon achchiq kulib. O'zining dinini yeb, xalqning g'amini yeydigan bu odamlarning gapi meni mong'ul qo'ymayotdi degina bolam. Ammo eshakka ikkalan minayli, u chog'da ular yana bir nima deb yurmas. Ota ma'qul bo'pti. Shuning bilan ikkalan eshakka minibdi. Qaranglar, avu toshirak ablaqlarga. Yo'lda ketayotganlar to'lishibdi. Vejek o'ruq eshakka otib olishkisi minib opti. Dehqonning haqiqatan qattiq ochig'i kapdi-da, eshakning beqiniga birni tepib vorqirabdi. Ishingni qilish, sizlarning nima deyishinglar bilan endi qorim yo'q.
Mening qanday qilg'im kelsa, shunday qilaveraman. Умақларым, зады kimning gapini anglash kerakkan? Bu savolning javobini cho'chakdan bilib oldik-a? Undaqda, oxirda dillallar xatanglarga agishib, tuvandagi balalar qo'shiqini o'rganinglarchi. Balalar qo'shiqi adash bo'layli. Adash bo'layli, alma qiqi sho'rayli. Talishib yegash bir nonni daryo bo'yi bo'ylayli. Adash bo'layli, alma qiqi sho'rayli. Ulug' suvning bo'yida bir non topsaq tangayli. Adash bo'layli, nima topsaq tangayli. O'rtaq bo'lib har ishda gapsiz bo'lsa tangdayli. Keling do'stlar o'ynayli, adash bo'layli. Bir non topsaq tangayli, ayrilmas do'st bo'layli. Kesh bo'p ketibdi o'maqlarim. Amis bugun baldur uxlanglar ha? Tatliq tushlar sizlarga ma'ruf bo'lsin.